Universal tadbirkorman. Ha, ha. Kechayu kunduz bedor, bir lahza turmas bekor, saxovatli fidokor. Oti nima edi? Behzod. Behzodjon tayyor. Baraka. Endi sizga bitta xizmat bor. Men ko'chat olaman. 100 ming, 200 ming emas. O'zimga bir 2000 uyimizda atroflarda yerlar bor. Ana shu yerda bir yaxshi pomidorlarni nimasini aytadi. Ko'chatini pulini hamma 10 ming bersa, men 20 ming beraman. Bu yo'q. Narxni oshirish kerak, bolalar. U narx nimaga oshadi, bilasizmi? Arzoni beillat olmaydi. Qimmati behikmat olmaydi. Bir hikmati borki, qimmat bo'ladi. Tushundingizmi, Behzodjon? Buni qanaqa qilib topgan ekan men bahorda? Mana shu ekindan. Ha, Yo'q, bu yo'q. Bular o'zlarini topadi. Shuna deng. Ha, shuna. Bu janoblarni sallalari chiroq olsam, kallalari ham chiroyli. Taqsir. Mana shunday tabassum bo'lsin. O'rgilay, so'zni ko'rki maqol, yigitni ko'rki soqol. Hech soqoli bor odam maqtamadim, ko'chati nimasida, zavqida maqtab. Allohu akbar. Barakalla. Omon bo'lasiz. Tushundingizmi? Salom shoh. Salomat. Oh, salom shoh. Ha, Behzodjon esimdan chiqmasin. Qortog'angga ko'rish, qortog'ang. Siz bilan ham Ha, bo'pti, xudo. Ha. Taqsir, men ham duo qilib qo'yavering. Ozroq bo'lsa, xamir turishdi.